Hech kim ko'rmasin, aks holda seni himoya qilolmaymiz dedim. Nimadan qo'rqyapsiz, tushunmayapman. Hurram Sulton nima qilishi mumkin menga? Xo'p de, bilmaganing yaxshi. Bu yerga afv tilagani kelmadim. Marhamatingizni kutmayman. Yagona himoyam hukmdorimga bo'lgan sevgim. Xiyonatingni shunday oqlamoqchimisan? O'ldirmoqchi? Agar rostdan xohlaganimda, hozir qarshimda turmagan bo'larding. Yana biror marta meni o'ldirishga urinadigan bo'lsangiz, unda o'zimni himoya qilishga majbur bo'laman. Sen menga tahdid qilyapsanmi? Meni o'ldirasizmi? Bunga shubhang bormi? Kimga kerak seni ahmoqona sevging, a? U bilan ishimni bitiray. O'zi o'lib tilab yolvoradi menga. Jumlai jahon qarshimga chiqsa-da foydasi yo'q.